Sizler hamma bir yerde birinci kurs mu? Adashmasam. Nechiga kirdingiz? On yetti ekan orasi. 18 yillik ana boring. Oldingizda necha yil bor? Diplom olishingiz uchun. 4 yil. Bu katta muddatmi, kichik muddatmi? Katta deganda qo'l ko'tarsin. Endi kichkina deganda qo'l ko'tarsin. Men sizlar bilanman dedi. Nimaga? 18 yil orqaga qarang. Qanday o'tdi? Qanday o'tdi? Oldingizda turgan 4 yil o'shandan 4,5 barobar tezroq o'tadi. Siz ko'p xotirjam bo'lmang. Siz birinchi kursman yoki ikkinchi kursman, oldimda shuncha yil deb ko'p xotirjam bo'lmang. Hozirdan tayyor turing. Ko'pchilik talabalar O'zbekistonda diplomni kutib yashaydi. Menga xursand bo'lsin kim. Va har bir kuni ikki tomchi suv deb bir-biriga o'xshash o'tadi. Siz unaqa bo'lmang. Siz konkret bir maqsad yo'lida harakat qiling. Diplom shunchaki borib erishgan paytda shunday qulagan paytda nari tarafda katta hayot bo'ladigan bo'lsa, o'sha hayotga hozirdan tayyorgarlik ko'ring. Bugunni o'zida o'zingizga tadbirkordek qarang. Bugunni o'zida o'zingizga rahbardek qarang. O'zingizni qanday shakllantirishingiz kerak? Eng zo'r boss, eng zo'r lider qanaqa kachislarga, qanaqa sifatlarga ega bo'lish kerak? O'shlar haqida o'ylab boring. Kiyinishingizga qarang, aqlingizga qarang, ruhiyatingizga qarang. Hammasini ustida ishlang. Formangizga qarang, semirib ketmang. Talabalarda eng ko'p beradigan savol bilasizmi nima? Ustoz, qancha uxlash kerak dedi. Uyquni rejimini to'g'ri olmayapmiz. Qancha uxlash kerak? Qancha uxlash kerak? Savol berganlar bormi? Qo'l ko'tarsin. Qancha uxlash kerak? Hech kim qancha o'qish kerak deb so'ramaydi. Hamma qancha uxlash kerak deb so'raydi. Asosiy maqsadingiz uyqumi yoki o'qishmi? Biz talabalik paytimiz o'rtacha 3-4 soat uxlardik va ertalab har kuni bomdodga och qoringa 100-200 bet kitob o'qiganmiz. Agar shundan kam bo'ladigan bo'lsangiz, hech qachon mendan o'tib keta olmaysiz. O'ting. Eng zo'ri bo'ling. Biz sizni changingizda qolib ketaylik. Sababi men 18 yoshga qaytish imkoniyatim yo'q, lekin siz oldinga qarab 9 yil vaqtingiz bor. Istalgan Muhammad Ali Shonqulovni, istalgan boshqa odamlarni serib qo'ying, hammasidan o'tish imkoniyatingiz bor.